Pandemiya bilan bog'liq vaziyat dunyoda hanuz murakkabligicha qolmoqda. Mamlakatimizda infeksiya tarqalishini jilovlash, bemorlarni davolash, sohaning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, dori-darmon ta'minoti bo'yicha ham muhim amaliy harakatlar olib borilmoqda. Bugungi yig'ilish kun tartibiga qo'yilgan masala millat salomatligini ta'minlash kafolati bo'lishi barobarida siyosiy xavfsizlik jihatidan alohida ahamiyatga egadir. Shu bois davlatimiz rahbari bugungi vaziyatda koronavirusga qarshi kurash chora-tadbirlari ijrosiga e'tibor qaratish bilan birga atrof muhit muhofazasi, ekologik vaziyatni barqarorlashtirish va bu masalalarga katta mas'uliyat bilan yondoshish zarurligini qayd etdi. Har bir kun tartibini ko'rishdan oldin pandemiya masalasiga ham alohida e'tibor berib, nima natijalar bo'ldi? Karantin 15-chi avgustgacha biz e'lon qilganmiz. Qaysi sohalarga biz yumshatishimiz kerak, qaysi sohalarda yana kutishimiz kerakligi nuqtai nazardan koronavirusni hamma tadbirlarini o'z vaqtida qilib, iqtisodiyot ham ishlash kerak, mana shu xavfsizlikni ham ta'minlashimiz kerak. Pandemiya davrida yuzaga kelgan vaziyat hamma kamchiliklarimizni ko'rsatib bermoqda va xulosalar qilishga majbur qilyapti. Aynan bugun kun tartibidagi masala ham chiqindilarni yig'ish va qayta ishlash tizimini takomillashtirish, aholining sog'lig'ini saqlash, chetdan kelgan ko'p mutaxassislar mana shu masalaga ham e'tibor qilsalaring, kasalliklar tarqalishini oldini olgan bo'lasizlar deb bizga o'z takliflarini berdi. Albatta, bu soha juda muhim, bu sohaga juda katta e'tibor qilishimiz kerak. So'nggi 3 yilda sohaga byudjetdan ajratilgan 390 milliard so'm hisobiga birinchi marta 740 ta chiqindi tashish texnikasi sotib olindi. 204 ta poligon rekonstruksiya qilindi. 3 yilda ko'p qarorlar qabul qildik, bu sohaga e'tibor qildik, tizim paydo bo'ldi. Viloyat, tuman, shahar rahbarlari investitsiya topib, toza hudud bilan har kuni shug'ullanib, mashinalarni servis qilib, haydovchilarni o'qitib, agar bu bilan shug'ullanmasak, ertaga qanday kasalliklarni jilovlaymiz? Aholining sog'lig'ini mana shu chiqindilarni o'z vaqtida tozalash va qayta ishlashga bog'liq-ku bu narsa. Video konferensiya aloqa shaklida o'tgan tadbirda barcha hududlarda davolash o'rinlari va tibbiy uskunalar soni bir necha barobar ko'paytirilgani, tez tibbiy yordam va davolash sifati yaxshilangani natijasida oxirgi bir haftada mamlakatimiz bo'yicha koronavirusdan sog'ayish ko'rsatkichi oshgani qayd etildi. Fuqarolar hayoti va sog'lig'i himoyasini yanada kuchaytirgan holda pandemiya sharoitida yashash va ishlashda davom etish muhimligi ta'kidlandi. Tuman va shaharlarda karantin talablarini yumshatish hamda iqtisodiy faollikni imkon qadar to'liq tiklashga ko'rsatma berildi. Mamlakatimizda atrof muhitni muhofaza qilish, ekologik xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha izchil ishlar olib borilmoqda. Orol dengizining qurigan tubida o'rmonzorlar barpo etilib, Orol bo'yidagi shahar va tumanlarni rivojlantirishga qaratilgan dasturlar jadal amalga oshirilmoqda. Ekologiya va aholi salomatligini asrab-avaylash maqsadida chiqindilarni yig'ish va qayta ishlash tizimiga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Ayniqsa hozirgi pandemiya sharoitida bu masalalar yanada dolzarb ahamiyat kasb etadi. Chiqindi tizimini tartibga solish hayotimiz, sog'lig'imiz uchun eng muhim vazifalardan biri, dedi prezident Shavkat Mirziyoyev. So'nggi 3 yilda chiqindilarni boshqarish sohasiga byudjetdan ajratilgan 390 milliard so'm hisobiga 742 ta maxsus texnika sotib olingan. 204 ta poligon modernizatsiya qilingan. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda sohada muammolar hali ko'pligi ko'rsatib o'tildi. Misol uchun Izboskan, G'uzor, Chust, Buvayda, Urgut va Shahrixon tumanlarida tozalash xizmati qamrov respublika ko'rsatkichidan 2 baravar past. Toshkent viloyatida byudjet hisobidan olingan 32 ta, Qashqadaryoda 23 ta maxsus texnika talantaroj qilingan. Toza hudud korxonalarining debitor qarzdorligi yuqori. Joriy yil mart oyida o'tkazilgan yig'ilishda sohadagi ishlar tanqid qilinib, tegishli topshiriqlar berilgan edi. Bugun ularning ijrosi ko'rib chiqildi, qo'shimcha vazifalar belgilandi. Hozirda sanitar tozalash xizmatlari bilan aholini qamrab olish darajasi 66% ni tashkil etadi. Yig'ilishda yil yakunigacha bu ko'rsatkichni 90% ga yetkazish, sohaga xususiy korxonalarni keng jalb etish zarurligi ta'kidlandi. Chiqindilarni qayta ishlashni tartibga solish bo'yicha 14 ta hududdagi tumanlar kesimida alohida qarorlar qabul qilinishi hamda ularning ijrosi yuzasidan nazorat tizimi yo'lga qo'yilishi belgilandi. Nodavlat sektor chiqindilarni yig'ish va qayta ishlashda yaxshi samara bermoqda. Qayerda shunday korxonalar ishlayotgan bo'lsa, xizmat sifati ham yuqori.
yuqori, aholi ham rozi. Misol uchun, Biotexno Eko kompaniyasi 6 million dollardan ziyod kredit hisobiga 78 ta maxsus texnika va uskunalar xarid qilib, Termiz shahri, Termiz va Angor tumanlaridagi 285 ming aholiga tozalash xizmati ko'rsatmoqda. Joylarda shunday loyiha qilaman degan tadbirkorlar ko'p. Shundan kelib chiqib, mutasaddilarga Qoraqalpog'iston va viloyatlarda davlat xususiy sheriklik asosida jami 31 ta klaster tashkil etish yuzasidan ko'rsatma berildi. Ushbu loyihalar hisobiga maishiy chiqindilarni qayta ishlash darajasi yil yakunigacha 25%gacha, 2021 yilda kamida 35%ga yetkazish zarurligi belgilandi. Sanitar ekologik talabga javob bermaydigan 51 ta chiqindi poligonini maqbullashtirish, bundan tashqari qurilish chiqindilari uchun 26 ta poligon hamda ularni qayta ishlovchi klasterlar tashkil etish muhimligi aytildi. Yig'ilishda xalqaro moliya tashkilotlaridan jalb etilgan mablag'lar natijadorligi ham muhokama qilindi. Mutasaddilarga bu mablag'lar evaziga boshlangan loyihalarni jadallashtirib, qisqa muddatlarda foydalanishga topshirish yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Davlatimiz rahbari sohani kamxarj va tejamkor texnikalar bilan ta'minlash muhimligini ta'kidladi. Muhokamada ekologik nazoratni kuchaytirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Ayrim zavodlar havoga me'yordan ortiqcha tashlanma chiqarib, atrof muhitga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bunday holatlar fuqarolarning haqli e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Shu bois ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasiga havo ifloslanishini tezkor tahlil qiladigan mobil laboratoriyalar bilan har bir hududni ta'minlash topshirig'i berildi. Bosh vazir o'rinbosariga atrof muhitga yuqori va o'rta xavfli 240 ta yirik sanoat korxonasida zamonaviy lokal tozalash inshootlarini o'rnatish va mavjudlarni modernizatsiya qilish bo'yicha dastur ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Yig'ilishda ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi rahbariyati hamda viloyat hokimlarining hisoboti eshitildi. Bugungi majlisda respublikamizda sanitar tozalov tizimini takomillashtirish masalalari, ya'ni maishiy va qurilish chiqindilarini yig'ish, qayta ishlash va utilizatsiya qilishga alohida e'tibor qaratildi. Prezidentimiz bu sohaga xususiy sektorni jalb qilib, davlat xususiy sherikchilik asosida chiqindilarni yig'ish, qayta ishlash qamrovlarini ko'paytirish bo'yicha aniq vazifalarni belgilab berdi. Chiqindilarni yig'ish, qayta ishlash sohasi investitsiya uchun eng jozibador sohalardan hisoblanadi. Chunki butun dunyo mamlakatlarida bu sohada xususiy investorlar yaxshi imkoniyatlar bilan foydalanib kelmoqda. Lekin bizda hali imkoniyatlardan to'liq foydalanilmayapti. Mana shu masalalarga e'tibor qaratilib, birinchi navbatda davlat xususiy sherikchilik loyihalarini amalga oshirish hamda chiqindini yig'ish, qayta ishlash klasterlarni qo'llab-quvvatlash masalalari va qurilish chiqindilarini yig'ish va qayta ishlash bo'yicha respublikamizda yangi tizim yaratish topshirig'i berildi. Bundan tashqari, ekologiya sohasini rivojlantirish bo'yicha masalalarga e'tibor qaratildi. Jumladan, sanoat korxonalari, xizmat ko'rsatish va boshqa korxonalar tomonidan atmosferaga zararli moddalarni chiqarish bo'yicha ishlar nazoratini o'rnatish, bu ifloslantirilgan to'laydi degan butun dunyoda amal qiladigan tamoyil asosida yuqori chiqindi chiqaruvchi korxonalarga to'lovlarni joriy qilish va ulardagi mavjud uskunalarni yangi ekologik toza uskunalarga almashtirish bo'yicha vazifalar belgilandi. Shuningdek, bugungi majlisda prezidentimiz tomonlaridan respublikamizda bioxilma-xillikni asrab-avaylash, rivojlantirish masalalari ham to'xtalib o'tildi. Bu yo'nalishda respublikamizda bugungi kunda 2 million gektar muhofaza etiladigan hududlarimiz bor, ya'ni qo'riqxona, milliy tabiiy bog'larimiz. Mana shularni 5 million 700 gektarga yetkazish bo'yicha vazifalar belgilandi. Albatta, bugungi yig'ilishda belgilangan vazifalar bajarilishi ta'minlanadi. Buning uchun barcha tashkiliy, moliyaviy chora-tadbirlar belgilab berildi. Bugungi yig'ilishda prezidentimiz chiqindilarni boshqarish tizimini, hozirgi kunningi sharoitini va uni yanada rivojlantirish masalalarini ko'rib chiqib, bir qator topshiriqlar berdilar. Birinchidan, avvalambora xalqimizni chiqindi yig'ish xizmatlari bilan ta'minlashni 100%ga yetkazish. Ikkinchidan, bu sohaga xususiy va xorijiy investorlarni jalb qilib, xususiylashtirish jarayonlarini kuchaytirish. Uchinchidan, bu investitsiya vazirligini, boshqa vazirliklarni va ayniqsa joylardagi investitsiyalar bo'yicha hokim o'rinbosarlarini bu masalalarni yechishda aniq topshiriqlarni berdilar. Yig'ilish doirasida 19 yilda qabul qilingan bu sohadagi strategiyani amalga oshirish ko'rib chiqildi.
Undan tashqari xalqaro moliya institutlari bilan amalga oshirilgan loyihalarni holati ko'rib chiqildi. Tanqidiy fikrlar ham bildirildi rahbarimiz tomonidan va tegishli topshiriqlar berib, loyihalarni ham strategiyani ham amalga oshirish, jadallashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Yig'ilish tanqidiy tahlili bo'lib ko'rib chiqildi. Topshiruvlar berildi Toshkent shahrida. Biz hozir 100% qamrab olgan bo'lsak ham, lekin haligacha chet el investorlarni jalb qilmaganimiz bizga juda qattiq tanqid bo'ldi. Hokimiyatga topshiruv bo'ldi. Xususiy sherikchilik jalb qilgan holda Toshkent shahrini namuna qilib ko'rsatib berish. Qayta ishlab chiqarish foizi juda ham kam. Hozirgi kunda 8% bo'lsa, yil oxirigacha 12% kutilayotgan bo'lsa, bizga aniq topshiruv berildi muhtaram prezidentimiz. Shu bo'yicha ish olib boramiz. Hozir birinchi etapda konkurs jalb qilgan holda chet el investorlarni jalb qilib boshqaruvga berish ko'rib chiqilyapti va eng asosiy yana urg'u berildi bu qurilish chiqindilar. Hozir ko'rasiz Toshkent shahrida juda ham ko'p qurilish bo'lyapti va qurilish chiqindilarini qattiq qayta ishlanyapti va qatga olib borib to'kilyapti degan masala bor. Undan tashqari Toshkent shahrida hozir Osiyo taraqqiyot banki loyihasi amalga oshyapti. Utda hozir biz 241 ta yangi texnika olishimiz kerak. Hozir 192 tasini olib bo'ldik va yil yakuni bo'yicha to'liq 241 tasi olinadi va to'liq yangilanadi. Shu bo'yicha biz aniq topshiriq oldik. Men o'ylaymanki, shu yaqin kunlarda bu yo'nalishda juda katta o'zgarishlar bo'ladi.